Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Qo'y ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari, mana shunday toza hisori sog'liq ishqibozlari. Hammangizga haftaning chorshanba kuni 5-iyun xayrli bo'lsin deya, 4-iyun xayrli bo'lsin deya biz videolarimizni boshlaymiz. Sog'liq qo'y so'raganlarga вообще zo'rlaridan keldi. Bo'ylari 85-90 o'rtasida jonivorlar, hammasi zo'r. Yoshlari 4 tish, 6 tish, bitta qo'chqori bor ichida, obunachilar. Soni 20 ta, bu yerda 10 tasi, obunachilar. Hammasi zo'r. Zot qilaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Hammasini bir joyga olaman degan obunachilarimizga 5,5 million доставка qilib beramiz. Оптом iga jonivorlar hammasi zo'r. Yeb ichishlari, garantiyalari bor. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib orasida tanish bilishlarga подписка qilib jo'natib qo'yamiz. Hammasi zo'r. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Qo'chqorni o'zini olaman degan obunachilarimizga qo'chqorni o'zi ham sotilaveradi, obunachilar. Haqiqiy qo'y ishqibozlarga tavsiya qilamiz, jonivorlar. Hammasi zo'r. Yeb ichishlari, garantiyalari bor. Tanish bilishlarga подписка qilib jo'natib qo'yamiz. Hammasi zo'r. Kanalga obuna bo'lib, layk bosib, tanish bilishlarga подписка qilib jo'natib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, yana shunaqa qo'ylardan chiqarishga harakat qilaveramiz, jonivorlar. Hammasi zo'r mana. Yeb ichishlari ham zo'r. Layk bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, tanish bilishlarga подписка qilib jo'natamiz. Tanlab olaman degan obunachilarimizga kelishamiz. Ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Qo'chqorni o'zini olaman deganga 8,5 million so'm, sog'liqlari 5,5 million so'm, оптом iga 20 tasi. Hammasi shunaqa qo'ylar. Manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroyda. Доставка larimiz оптом iga Toshkentgacha доставка qilib beramiz, obunachilar. Bitta o'ng'a ham Toshkentgacha qilib beramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Tanish bilishlarga подписка qilib jo'natib qo'yamiz.